Hammaga salom. Bugun sizlar bilan iPhone 11-ning 2 megapiksellik hamda 4 megapiksellik kameralari bilan tanishib chiqamiz. Endi funksiyalari haqida gapirib o'tsam, mana bu oddiy kameramiz. Smart funksiyalar mavjud bo'lmagan. 2 megapiksellik i plus 4 megapiksellik varianti ham mavjud. Yani Smart Full Color Night Vision, ya'ni tunda ham rangli tasvir beradi. Buni 4 xil rejimi mavjud, buni oxirida aytib o'taman. Telefonimiz orqali kirganimizda buni chiroqi bor, mana shuni yoqib o'chirsak bo'ladi, Trevo'ga berib. Visiprof, ya'ni IP67 standartda bemalol tashqariga qo'yishimiz mumkin. Wi-Fi orqali ishlaydi, i+ lampart ulab ishlatsa ham bo'ladi. Ham oblikiga yozadi, ham microSD kartaga i+ energiya ham zapis qildirsa bo'ladi bularni. Endi bunisi mana 4 megapiksellik bu smart funksiyalari mavjud. H265 kadekda tasvirga oladi, xotiramizni 50%gacha tejab beradi. İki tomonlama audio sviyazi mavjud, ya'ni ham kameradan gapirsa bo'ladi, ham eshitse bo'ladi. Odamni aniqlaydi, odam kelgan vaqtida uydamlikni jo'natadi. Rangli tasvir. Odam kelgan vaqtida yoki trevoga bo'lgan vaqtida ham buni chiroqlari yonib o'chadi. Ham o'zida sirenasi bo'ladi, 110 dB, mana shundan ovoz chiqaradi. O'zining tochka dastur pasi mavjud. Internet tugab qolgan vaqtida o'ziga ulanib ham ko'rsak bo'ladi. IP67 standart bunda ham. Wi-Fi mavjud. Ham buni ham Wi-Fi ga ulab ishlatsak bo'ladi, obligiga ulab, energiya ulab ishlatsak bo'ladi. Hamda microSD kartaga ishlatsak bo'ladi. Hammasi 256 GB microSD kartani qo'llab-quvvatlaydi. Mana bu rangli tasviri haqida aytib o'tsam, 4 xil rejim mavjud dedim. Birinchi rejimi oddiy chornibeli holatda, kechqurun chornibeli holatda oladi. Endi ikkinchi rejimi bor, bu atrofdagi yorug'likdan, ya'ni yulduzlardan tushib turgan yorug'likdan bizga rangliroq tasvir qilib beradi. 100% bo'lmasa ham ancha rangli tasvir qilib beradi. Endi uchinchisi bor. Faqat divizioniya bo'lgan vaqtida, odam kelgan vaqtida yoki bir mashina o'tgan vaqtida o'sha joy o'zida kamera chiroqlari yonib rangli tasvir qilib beradi. Boshqa payt odatiy holatda chornibeli bo'lib turadi. Bu ancha xotiradan tejab beradi. Yana bir 4-chi funksiyasi bu oddiy to'liq rangli tasvir bo'ladi kechqurun. Buni nastroykadan sozlab qo'ysa bo'ladi. Endi sizlar bilan buni ochib ko'ramiz, ichida nimalar mavjudligini. Endi ochib ko'ramiz mana. Mana ochib ko'rsam. Stikeri mana qotirishdan oldin mashlab qo'yib teshib olsa bo'ladi. Foydalanuvchi qo'llanmasi, o'zining yo'riqnomalari. Blok vitaminisi, kabeli uzun bo'ladi. 2,5 metr atrofi bo'ladi kabeli. Mana namlikdan himoyasi. Sababi kameramiz mana bu joyda lampart ham mavjud. Istasi Wi-Fi ga ulab ishlatsa bo'ladi, istasi provodnoy yo'l bilan ishlatsa bo'ladi. Ikkita 2.4 GHz'li antennasi mavjud. MIMO texnologiyasida ishlaydi. Uzoq masofadagi Wi-Fi'larga ham qiyinchiliksiz ulanib, stabilni ishlayveradi. Pastida mana kalonkasi mavjud. Reset knopkasi o'zida bo'ladi. Hech qanaqa buni yechib turib qilish shart emas. Yoniq turgan holatida 10 soniya bosib turilsa reset bo'lib ketadi.
Mikro SD kartda buni yetishtirib, ichiga o'rnatadi. Xavfsizlik yuzasidan shuna qilingan. Mana tepada o'zining chiroqchasi bor, kamera ishlayaptimi yo'qmi? Mana shu chiroqchasidan bilsak bo'ladi. Mana pastda mikrofoni mavjud. İkita yanında bana LED patsvetkası. Kameramız temir korpusli. Bana blok gitarını kiredigan slotu. 12 volt 1 amper bo'ladi blok gitarını. Bunu biz qachonki provodman ulab qo'ysak, Wi-Fi ishlamaydi. Agar biz bunu 5 provodman ishlatmoqchi bo'lsak, kabelni uzib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi bu kameramizni yoqib, telefonimizga ulab, qanaqa ko'rsatishligini ko'rsatib beramiz. Mana hozir betaniya ulaymiz. Mana bu joyda chiroqchasi yonadi qachonki betaniya ulangan. Mana betaniyasi yondi. E'tibor bergan bo'lsalaring, qizil chiroq yondi. Bu kamera ishlamay turganligini anglatadi. Qachonki zangi chirog'i yonganida bu telefonga ulanishlikka sos holatda bo'ladi, kameramizni ishlab turganligini anglatadi. Hozir zangi chiroq bo'lganidan keyin telefonimizga ulaymiz. Bu joyda QR kodi mavjud. Bu joyda kodlari yozilgan. Endi mana zangi chiroq yondi. Endi telefonimizga ulasak bo'ladi. Birinchi bo'lib o'zimiz Wi-Fi ga ulanib olamiz. Mana Wi-Fi ga ulanganman. Mana kameramizni tochka dostupi. Chiqib, iMovie Live prilojeniyasiga kiramiz. Bu joydan plusni bosib, skaner va QR kod qilamiz. Mana kameraning QR kodi. Seriya raqamlari o'z avtomatikasiga kelib chiqadi. Dallani bosamiz. Mana zangi chiroq yonganini tekshiring deyilyapti. To'g'rimi? Dallani bosamiz. Kameramizni tochka dastur opasiga ulanamiz. Mana e'tibor beringlar, bu joyda 5 GHz li Wi-Fi'ni patyashga qilmaydi. 204 GHz li Wi-Fi'ga ulanish kerak mana. Wi-Fi'ni tanladik. Wi-Fi'ni parolini yozamiz. Mana. Ulanmoqda. Mana endi bu serverga ulandi. Mana profilimga ulanmoqda. Ulandi. Birinchi bo'lib mana regionni tanlaymiz. Server sheet. Hamda qaysi joyga qo'yib turganligimizni tanlaymiz. Pajga qilamiz. Mana bizda kameramizni ko'rsatishi. Hozir signalizatsiyasini yoqsam ovozi ancha balandlik qiladi, shuning uchun mana patsvetkasini yoqib ko'rsatib beraman. Ovozli mana. Alo. Bu joyda megapikselni ham o'zgartirib olsak bo'ladi, prima efirdagi holatda. Hamda mana do'g'ustaronni gapirsak bo'ladi, faqat hozir yaqinlik chillab ketadi.
signalizatsiyasini mana ishlatib ko'rsatib beraman. Ovozi ancha baland, shuning uchun tezda o'chir deymiz. Yana bitta zo'r tomoni mana bu holatda mana nima orqali ulaganimizni ko'rsatib turadi mana Wi-Fi ni belgisi turibdi. Agar biz buni kabel orqali ulaganimizda setni rasmi chiqib turgan bo'lardi. Prosfikasi kelsa, o'zi mana ko'rsatib turadi. Mana yangi prosfikaga kelganimizga xabarini beryapti. Mana bu joydan tungi rejimini nastroyka qilib qo'ysa bo'ladi. O'zida default holatida zavodskoy intellektualni bo'ladi, ya'ni odam kelgan vaqtida rangli tasvir, odam yo'q vaqtida chornibeli bo'ladi. Agar micro SD karta o'rnatilganda mana shu joyda ko'rsatardi. Mana bu joydan smart funksiyalarini ishlatsak bo'ladi. O'zi mana detektorlarga yoqilgan odam o'tgan vaqtida bizga uni rasmini jo'natib beradi. Buni energiya ulashlikni, yana bundan boshqa prezervativlarga ulashlikni keyingi videolarimizda qo'yib boramiz. Hozircha hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar. Hammaga salom. Bugun biz iMao brendining 2 megapiksellik hamda 4 megapiksellik kameralarini tanishib endi bosing haqiqatan favorit qilib. Bosdim. Bosing, pause bir. Ke. Ketdi.